Man yaqinda bitta janozaga bordimda, ya'ni o'sha janozaga borganimda inson qanchalik o'lganidan keyin shu tez unutilishini bilganida edi, hech kimga kuyunmasdan yashaydi. Na bolam derdi, na opa singlim deydi yoki na atrofdagilarni gapiga e'tibor berib yashaydi deb o'yladimda. Ya'ni o'sha o'likni olib chiqib ketishdi. Olib chiqib ketishgandan keyin o'sha duo fotiha bo'ldi. Undan keyin hamma o'zini hayoti bilan gaplashdi: "Siz yaxshimisiz? Farzandlar yaxshimi? Osh yeb olasizmi?" degan suhbatlar bo'ldida. Ya'ni o'sha o'lgan odam ketdi, endi o'lgan odam o'zini faqatgina o'zini o'ylaydigan holatda ketdida. O'shaning uchun man ham o'ylayman, bu dunyoda faqat inson o'zini o'ylashi kerak, ya'ni ketini o'ylashi Egoizm kerak. ma'nosida aytmayapti bu Egoizm gapni. ma'nosida emas, ya'ni egoizm faqat manga bo'lishi kerak degan ma'noda emas. Ya'ni o'sha ketadigan kuniga faqat o'zini o'ylab, o'zini tayyorlash kerak deb o'ylaymanda.